chapada o'zimning o'rtog'im, qadrdonim hamda ularning ajoyib latofatli rafiqalari Oyxon Ifozoda va Nodirshoh Halimovich, qarsinglar. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Rahmat, to'g'ri nom kimadigan? Fotosessiyaga taklif qilamiz, marhamat. Biz bugun zimizdamiz. Rahmat. Do'stim, xush kelibsiz. Hurmatli hamkasb Oyxon, sizlarni ko'rganimizdan bahoyatda shodmiz. Marhamat qilib asosiy zaldan o'z joyingizga kelishingiz mumkin. Sizlarga madaniy hordiq qilamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik, xush kelibsiz. Demak, Soyib Xo'ja Mahmudov, marhamat, qarsagiylar sizda. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Marhamat, fotosessiya. O'rtaga turib olasiz, bo'y balalarning o'rtasida turib. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush ko'rdik. Rahmat. Marhamat qilib o'z joyingizga kelishingiz mumkin. Ular nafaqat stilist, so'nggi damlarda esa aktyorlik mahoratini ham namoyish qilib kelyapti. Xush kelibsiz. Fotosessiya. Azizlar, o'zi odatda premyera sohbat oldida boshlanish kerak edi, lekin ayrim sabablarga ko'ra bir necha daqiqalar kech qolyapmiz. Shunday ekan, iloji boricha ko'p gapirmasdan, kamroq gapirib, ijodkorlarimizni tez-tez tanishtirib, uzoq kutilgan premyerani e'tiboringizga havola aylashni ixtiyor etganmiz. Ayni damda esa, azizlar, qarsaklar sadolari ostida yuragimdasan film ijodkorlarini taklif etamiz. Marhamat! Azizlar, keling ularni davomli qarsaklar bilan olqishlab turamiz. Qarsaklar, qarsaklar, qarsaklar. Yana bitta qarsaklar bilan olsak qo'ysanglar, bitta nur ustiga aloqa bo'ladi. Rahmat. Assalomu alaykum, qadrli ustozlarimiz. Assalomu alaykum, hurmatli ijodkorlar. Biz sizlarni juda ham kutdik, lekin siz filmni uzoq kutganingizga baribir yetmadi. Hurmatli aziz mehmonlar, yana bir bora eslatib o'tamiz. Bugun yuragimda sani filmning premyerasini e'tiboringizga havola qilamiz. Aynan bir necha daqiqalar oldin ta'kidlab o'tganimizdek, uzoq gapirmaymiz va ijodkorlarimizni tanishtirishni boshlaymiz.
New One Entertainment Studio rahbari Ismoil Xo'jayev Fazliddin. Ssenariy muallifi Ahror Nurmuhammad. Postanovkachi rejissyor Dadaxon Obidov. Postanovkachi operator Elyor Alimov. Постановкачи рассом Исмат Юнусов. Режиссер ярдамчилары Мусульманкул Юнусов, Абдиев Отаби, Фаррух Ходжакулов. Монтаж режиссеры Тимур Киясов. Овоз режиссеры Кемалыддин Рахимов. Бастакер Убайдилла Каримов. Грим устасы Shiroza, chiroq ustasi Sardor, texnika ustasi Jamshid. Ayni damda barcha filmda bilamizki, birinchi filmning ssenariysi yaratiladi va ushbu filmni zangori ekranlar orqali e'tiboringizga havola etish uchun esa filmning yaralishidan oldin eng kamarbasta jonkuyar inson, aynan mana shu inson sabab ko'plab filmlar ekran yuzini ko'radi. Ya'ni o'z iste'dodlarini mohirona tarzda amalga oshirib, ajoyib rollarni e'tiboringizga havola aylashga bel bog'lagan qadrli ijodkorlarimizni ham tanishtirishga ijozat bergansizlar. Rollarda, bosh rollarda Dadaxon Obidov, qarsinglar bilan yana bir bor ularni olqishlaymiz. Va barchangizga ma'lum, menimcha ikkinchi bosh qahramonimizni aynan e'lon qilmasimdan anglab yetdingiz. Latofatli Yulduz Rajabova. Yana bir ajoyib aktyorimiz Javohir Baqoyev. Bugun debyut. Oho. Navbatdagi aktyorimiz Husan Jo'rayev. Aziz mehmonlarimiz, qolaversa yurtdoshlarimizga o'rnak bo'ladigan ajoyib oila. Mahmudovlar oilasi, ya'ni O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Mahmud Ismoilov, Ismoilovlar oilasi. Va navbatda yana bir ustoz san'atkorimiz, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Shohida Ismoilova. Ular esa davlat safarlari bilan boshqa shaharlarda o'z faoliyatlarini davom ettirishmoqda va ularning nomidan alohida o'z uzrimizni so'rab qo'yamiz. Nafaqat filmlarda va juda ham ko'plab roliklar orqali barcha muxlislar qalbini zabt etgan ajoyib aktyorimiz. O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Anvar Azimov. Ustoz san'atkorimiz. Navbatdagi yana bir ajoyib aktyorimiz Uchqur Baqoyev. Va ko'plab kliplar orqali va filmlar orqali ham odatda ijobiy, salbiy, ijobiy emas balki salbiy rollarni mohirona tarzda barcha muxlislar qalbiga kirib borgan salbiy obraz bilan navbatdagi aktyorimiz Kamol Bobonazarov. Qarsinglar bilan olqishlab qo'yamiz. Yana bir ustoz san'atkorimiz, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, ham komik aktrisa, lekin gohida shunaqangi bir ajoyib yana bir ustoz san'atkorimiz, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Vazira Yunusova. Qarsinglar bilan olqishlab qo'yamiz. Oparkin. Azizlar, ijodkorlarimizni tanishtirishda davom etamiz. Yana bir ajoyib aktrisamiz Nodira Aliyeva. Yana bir go'zal aktrisamiz Shahnoza Qodirova. Ozodbek Odilov. Azgina qoldi. Filmni suratga olishga yaqindan o'rinli bo'ladi. Ayni damda esa ularni eslab o'tishga ijozat bergansizlar. Sitimet Center klinikasi. Next ko'ngilochar savdo markazi. Birinchi sonli baxt uyi. 21-chi son mehribonlik uyi. 7-chi sonli shahar shifoxonasiga ijodiy guruhimiz o'z minnatdorchiligini bildiradi. Azizlar, yana bir bor barchangizga premyerada ko'rganimizdan bag'oyatda xursandmiz va yana bir bor film ijodkorlarga premyera muborak bo'lsin deymiz. Barchangizga
xayrli madaniy xordiq tilaymiz va premyerani siz uzoq kutgan premyerani tomosha qilishga chorlab qolamiz. Marhamat. Sizga yaxshi munosabatda bo'lgan insonlarni qadrlang. Nohaq bo'lganlarga nisbatan kechirimli bo'ling. Doktor Yashvan. Ona kamanda kutib o'tirishim kerak. Yoki shifoxonangizga kelib, ukollar qo'liga aylanishim kerakmi? Nima qilishim kerak? Men yashamoqchiman. Sizda bo'lsa, men ichida dorixona ochmoqchisizlar. Farg'ona buyoqqa kelgan ayol sizlardan chiroyliroq ekansiz. Xo'p, o'ynaydi o'yna. O'ynamasangiz. O'ynasang, o'ynatib qo'yaman. Nima, ashulachimizdan o'ynaysiz? Gapni qisqa qil, bo'lmasa buni istar. Avval bizni seni ko'rmaganman. Endi kelishim. Hayotimda mazmun ko'rayman. Düşmanlar orasiga tashlab qo'yatsan. Qo'rqib ketdim. Qo'rqib ketganmi sen uyingga bor? Nima qilasan bunda? Doktorlar. Yana qancha yashaysan deyishyapti. Uzoq 5 oy. Sen xursand bo'lsang bo'lar ekan. Chunki mendan 2 oy ko'proq yashagansan. Men ham miya saratoniga chalinganman. Yo'q bo'lish, yo'q qolish. Shudir masala. Yashashdan maqsad bo'lishmi? Yoki bizni ko'rgan aka-uka, ota-onamiz, do'st va yaqinlarimizni rahmatga keltirishmi? Yoki doktorlarga nuqul sarlayib yurishimizmi? Hozirgi soat nima? Hozirgi daqiqasi, hozirgi soniyasidan boshlab biz kasallik ekanligimizni unutamiz.